Qo'lni ochib oling. Qashqadaryolik mehmon ekan. Ha, xafa bo'lmasin. Noto'g'ri tushunmaydi. Qashqadaryolik, qo'lingizni ochib oling, bola. Polvon, bunaqa qilmang. Qo'lingizni ochib oling, bo'ldi. Xudo xohlasa soladi. Agar birovga ziyon yetkazardingiz. Qashqadaryodan Zuhra polvon omon bo'lsin. Mansur bobomizni yaponchasi bilan o'tib ketayotganda orqaga tushib qoldi. Qashqadaryolik mehmonimiz omon bo'lsin, sog' bo'lsin. Qara, harakatinglar bo'lsa, ko'tarildi yuqoriga qarab. Keldi yuqoriga Matqosxon 200. Jahon polvon, Chumchuqlini polvoni. Jahon polvon Matqosxon, qara, birisi ham Mehriddin polvon. Mehriddin polvon birinchi jahon kelsin. Bitta bitta Mehriddin to'xtab turinglar. Kel, jahon desin. Jahon polvon Mehriddin, to'xtab turing. Jahon polvon omon bo'lsin, ot. Boyqishloq Qodir aka fermerning qaysarli sherigi Shernomofari bilan, Qodir aka fermerning sheri bilan, Boyqishloq Qodir aka fermerning sheri bilan tashadi Mehriddin polvon, ot. Shopiratdan Salim hojibamizni xurmacha nomlotlari bilan Mehriddin polvon, Shopirat. Salim hojibamizning xurmacha nomlotlari bilan Mehriddin polvon omon bo'lsin, azizlar. Ana Shohruh, ha? Shohruh polvon, Uramasti polvoni, G'ayrat polvon shogirdlaridan Shohruh polvon. Keling, keling. O'ramasdan Ma'rifomizning portal nomlotlari bilan, O'ramas Ma'rifomizning portali bilan Shohruh polvon Mard 200 ming so'mga trek rayting deb solim keldi. Yersakdan omon bo'lib to'rtta ganimatlaringga to'rttalasini ham tashlaysizlar. Davron hojibamiz zolimlari bir sarga 200 ming so'mdan, yashang akasiz. Omon bo'ling. To'rttadagi to'rttalasi ham Davron hojibamiz zolimlari, aziz do'stlar. Bir sarga 200 ming so'mdan to'rttadagi otib ketavering, traytib tez haydab ketavering siz. Bugun to'y, bugun quvonchli kun, aziz do'stlar. Домбырам қолымда, күйлесем, жұртымды мақтама. Uchinchi dersak, Boboqul akamizdan ham 100 dollar solim keldi, omon bo'lsin. Uchinchi dersak, Boboqul akamizdan 100 dollar solim keldi, azizlar. Aloviddin akamizni bojalarida otalardan. Mana gapiryapti, do'stlar. Gapiryapti polvonlar. Bugun to'y, bugun quvonchli kun, 3 to'rttadagi to'rttalasi ham sarki 200 ming so'mdan Bekravotni to'ylari. Rasul berdi. Akbarali, Doniyorjon, Muhammadjonlar to'ylari, Ahmedlar to'ylari davom etmoqda, do'stlar. Mana harakatinglar, polvonlar, chopinglar, do'stlar. To'rttadagi to'rttalasi ham bir sarka 200 ming so'mdan chapiryapti. Ko'tarildi yuqoriga Ravshan polvon oxirigacha, halollar. Mahkamboy endi Ravshan polvon. Polvon zo'r. Imom bo'lsin, Sariqtepani polvoni Ravshan polvon Urgut. Ehroj sport hojibomizning mashhur shukrona nomlotlari bilan, Ehroj sport hojibomizning shukronasi bilan Ravshan polvon kechagi to'yda, kechagi Anvar boyda chempionat to'yida oxiriga tashlagan polvon. Omon bo'lsin, Sariqtepani polvoni. Urgut Muhriddinjon, Muhriddin sporti shukronasi bilan, Ehroj sport hojibomizning shukronasi bilan tashladi, omon bo'lsin. Muhriddin sporti shukronasi bilan bir sarga 200 ming so'mga Ravshan polvon Asad Qassob o'g'illari. Omon bo'lsin, qani ko'tarildi yuqoriga qarab. Qani, qani, Hojakbar mahkam. Hojakbar polvonda kelyapti yuqoriga qarab, bir sarga 200 oxirigacha halollaysiz. Halol, Hojakbar. Hojakbar polvon omon bo'lsin, azizlar. Bayroqlini polvon Isomiddin aka bankir o'g'illari. Hojakbar polvon Isomiddin aka bankir o'g'illari, Bayroqlini polvoni. Qani chapiryapti, do'stlar. Bir sarga 200 ming so'mdan chopirayotgan barchadagi Isomiddin aka bankir o'g'illari, Hojakbar polvon omon bo'lsin, bir sarga 200 ming so'mga. Oshamaylidan Olmos polvoni. Olmos polvon dotlari bilan, Oshamayli Olmos polvon dotlari bilan omon bo'lsin. Hachamaylidan Olmos polvon do'stlari bilan Hoji Akbar polvon. Hoji Akbar polvon omon bo'lsin, azizlar. Ha, ortingda yigitlar. Ikkita ekan, ikkitasi bilyaptimi, yigitlar? Mana shu yerga ochiqchaga ikkita taka tashlaysizlar, mana shu tag'asiga. Ikkitasi kir mashina 200 ming so'mdan usti. Mana. Kim? To'xta, to'xta, to'xta. Direktor, to'xtab turing. Qani, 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 kelyapti yuqoriga qarab. Keldi yuqoriga, oxirigacha ololmay polvon Mahkam Sardor. Alla Sardor polvon. Yigirma polvon, beg'ubor polvonimiz Sardor polvon omon bo'lsin, ochamayli. 28 dekabr kuni yaxshi niyatlar arafasida turgan Javlon aka banker Abdulla raisni shefi bilan bir sarka 200 ming so'mga tashladi. Bir sarka 200 ming so'mga ochamayli Javlon aka bankerni shefi bilan Abdulla rais Javlon aka bankerni shefi bilan 28 dekabr kuni yaxshi niyatlar arafasida turgan butun Urgut elini chorlab katta chempionat to'y qilib berishni niyat qilgan Javlon aka bankerni shefi bilan Egrivatdi polvoni Sardor polvoni omon bo'lsin, azizlar. Bir sarka 200 ming so'mga tashladi. Mana Teyishkadan ikkita tushgandagi kir mashina 300. Chap qanotda chopayotgan sarki 200 ko'tarildi yuqoriga. Oxiriga ollaysiz polvon. Sherzod polvon Mahkam Boboshxir Boysun bilan keldi yuqoriga. Sherzod polvon bir sarki 200. Yergancha Akram Hojibomizning Boysun mamlotlari bilan tashladi. Yerganchadan Akram Hojibomizning Boysuni bilan Sherzod polvon omon bo'lsin, azizlar. Yergancha Akram Hojibomizning Boysun mamlotlari bilan Sherzod polvon bir sarki 200 ming so'mga ikkitadaga chopilyapti yigitlar, ikkalasi ham kir mashina 300 polvon huzuri omon bo'lsin. G'ayrat polvon, shtobli polvoni mashhur polvonlarimizdan. Polvon, original Sham polvon do'stlari bilan. Omon bo'lsin G'ayrat polvon, kir mashina 300 ming so'mga tashladi. Qashqadaryo chiroqchilik mehmonlarimiz original Sham polvon do'stlari bilan. Qashqadaryolik mehmonlarimiz omon bo'lsin, azizlar. Original Sham polvon dodi bilan omon bo'lsin. G'ayrat polvon, polvon huzuri. Shtobli polvoni Qashqadaryo chiroqchi. Bo'ling. Qani, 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 jo'ralarni solimlari, kir mashina, do'stlarni solimlari, qani kelyapti yuqoriga qarab, Jo'rabek kir mashina. Qani, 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 adashmasak Komil Hojibomizning yulduzi adashsak uzr. Keldi yuqoriga kir mashina 300. Ya bu boshqa. Changda yaxshi ko'rmayapmizmi? Partiyada yigitlar takalarni. Do'stlar Rahmon Hojibomiz do'stlar, ha? Akula, ha? Do'stlar Rahmon Hojibomizning akulasi bilan Do'stlar Rahmon Hojibomizning akula nomlari bilan Jo'rabek polvon omon bo'lsin. O'z Rahmon Hojibomizning akula nomlari bilan kir mashina 300 ga mashhur polvonlarimizdan Jo'rabek polvon. Algardi polvon traktor nechta taka? To'rtta lazimi? Haydang. To'rttadagi 90 yil do'stlar nomidan gaz plita 200 ming so'mdan to'rttalasi ham. Jo'rabek polvon G'o'slar Rahmon Hojibomizning akulasi bilan Algardi polvoni mashhur polvonimiz Jo'rabek polvon omon bo'lsin. Kir mashina 300 ming so'mga tashladi. Qara. To'rttadagi to'rttalasi ham gaz plita 200. Ilk polvon omon bo'lsin, azizlar. Bek polvon gaz plita 200 ming so'm so'rab berasizlar Bek polvonga. Gaz plita 200 ming so'm. Mana ikkinchisi ham ko'tarildi yuqoriga qarab. Keldi yuqoriga qarab ikkinchisi ham oxirigacha polvon mahkam bo'ling. Doston polvon, Ismoil polvon. Ismoil polvon bitta-bitta kelasizlar, ha? Bek polvon omon bo'lsin, kasbida 200 ming so'mga Bek polvon. 200 ming so'mga Sag'dulla polvon omon bo'lsin. Abdulla hojibomizning burgutcha nomzodlari bilan to'rttadagi to'rtalasi ham gilam 200 ming so'mdan 93-yil yigitlarni so'raman. 93-yil yigitlarni so'ramazlar. Qani kelyapti yuqoriga qarab 1 gram 200 olmos. Mahkamma Olmos polvon. Olmos polvon omon bo'lsin, Xo'jaydi polvoni mashhur polvonimiz. Olmos polvon otalari o'lmas hojibamiz do'stlari bilan, otalari o'lmas hojibamizning gepard mamlotlari bilan omon bo'lsin otalari. Jahongir. Ana shu bir do'stlar, to'rtadagi to'rtalasi yemga suriydi. 200 ming so'mdan to'rtadagi to'rtalasi yemga suriydi 200 ming so'mdan. Qara, chopinglar do'stlar. Yemga suriydi 200 ming so'mdan keldi. Mana tashinglar yigitlar. Mana, ey yigitlar, somonni ustida teginmanglar, ey yigitlar, polvonlar. Ya, to'xtab turinglar, hozir bitta. Ya, to'xtab turinglar. To'xtab turinglar, ya, to'xtab turinglar. Chopmanglar lekin. Ya, siz ne turibsiz? Boring ana yerga. Boring siz o'sha yerga. Ya. Qaranglar. To'xtab turingda. Birinchidan aka, sizni qo'lingizni ko'tarishingiz noto'g'ri. Pastdan bu yoqqa ketmay turing hali siz. Mehnatni endi men bo'ynimdagi qarz gapni aytaman-da. Mehnatni bu kishi qilib kelyapti. Siz ushlashib kelyapti, to'g'rimi? Somonga kelgandan keyin любой polvon ham takani bo'shatadi. Bo'shatgandan keyin siz tortib olgandan keyin bir aylantirib olib chiqib ketishingiz kerak qonun qoidasi bo'yicha. Lekin главное bu kishinikini hisoblayman, lekin siz besh forma bo'lganingiz uchun sizga ham sonim berdiraman men to'yxonadan. Lekin bugundan keyin bunaqa qilsangiz olib chiqib ketib aylantirasiz. Xolosmiz. Chunki bu agar borki tortib olib chiqib somondan tashqariga tushganda bu kishinikini bermasdi. Bu kishiniki chunki somon ustiga tushyapti. Sariq tepadan Ilhom polvon omon bo'lsin, Ilhom polvon ot. Ana Sherzod mahkam bu. Alloh. Hilal hojibamizni yangi otlari bilan Ilhom polvon. Mersi bilan, yangi mersi bilan Hilal hojibamizning yangi mersi bilan Ilhom polvon omon bo'lsin. Ilhom polvon. Hozir buni ham berdik. Nurbek mizoblari bilan ismingiz? Halim, Halim polvon omon bo'lsin, Halim polvon. Begravotli polvon, Sherzod polvon kelsin, Shtobli polvoni Sherzod polvon. Zirakdan Xudo rahmatli Shuhrat akamizni berkasi bilan, Zirakdan Xudo rahmatli Shuhrat akamizni berka nomzodlari bilan Sherzod polvon, Shtobli polvoni. Ashxur polvonimiz Sherzod polvon omon bo'lsin. Xudo rahmatli Shuhrat akamizning berkasi bilan tasha. Tirishkada nechta aka bir yigitlar? Uchta emasmi? Qani yana bitta aka. Bitta chopilyapti, yana bitta pastda ham chopilyapti. Ha, bu yoqda ham. Ana. Harakat qilinglar do'stlar. Traktor haydang. Maydon markaziga ikkitadagi ikkalasi ham narxi bo'lsin 200 ming so'mdan. Haydang traktor. To'xtang bir yomon bo'lsin. Har mahkam Shohobiddin. Birdan tirishga olib berib olgani yaxshi. Shohobiddin polvon omon bo'lsin. Shohobiddin polvon. Aziz Hoji akamizni Zilvir nomzodlari bilan mana Bek mahkam. Allah. Eslarza Isomiddin hojibomizning Zilviri bilan Bekmurod hoji akamiz Isomiddin hojibomizning Zilviri bilan omon bo'lsin Nuriddin polvon gaz 200 ming so'mga tashadi. Gaz 200 ming so'm Hoshim aka Zurnoyning kobrasi bilan Bek polvon omon bo'lsin Hoshim aka Zurnoyning tegini. Hoshim aka Zurnoyning mashhur kobra nomzodlari bilan Bek polvon. Band qosqini 200 ming so'mga tashadi. Hoshim aka Zubnoyning Kobra nomzodlari bilan, Yek polvon mashhur Kobrasi bilan band qosqini 200 ming so'mga tashadi, azizlar. Kim? Yevzat polvon Urgut Pravda Dilshod Hoji polvon shogirdlaridan. Yevzat polvon omon bo'lsin, Urgut bag'ishdi. Shuhrat Hoji akamizni 3 9 nomzodlari bilan, Habibullohjon 3 9i bilan. Habibullohjonni, Farhod Hoji akamizni jiyanlari Habibullohjon 3 9i bilan. Omon bo'lsin Bekzod polvon. Band qosqini 200 ming so'mga tashadi. Mana traktor Birgina 200 ming so'mdan tashkilga ketayotgan takalar. Yigitlar, tez otib ketaveringlar, manadan ozroq uzoqlashtirganiga chang. Otlarni o'pkasiga uncha sarson qilmanglar hech qanday. Yigirma 200. Qani, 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 musulmon polvon, mahkam bo'ling. Otalarini oti bilan. Shuhrat domlani delfini bilan. Mana bu band qo'sqini 200. Piyoda, piyoda, piyoda. Piyoda. Ya indamay turing. Qani, qani, kelyapti bunisi ham mahkam. Bektosh polvon mahkam oxirigacha. Bektosh polvon mahkam. Musulmon polvon otalar Shuhrat domlani delfini bilan. Otalarini oti bilan Shuhrat domlani delfin nomzodlari bilan. Musulmon polvon etak beshkapani polvoni dadalarini oti bilan, omon bo'lsin otalarni. Shuhrat domlani delfini bilan bir gilam 200 ming so'm solib berasizlar. Mana Qodir akamizda, Qodirboy akamizda qaytmas nomzodlari bilan Bektosh polvon. Qodir akamizda qaytmas nomzodlari bilan Qaysarda sherigi. Polvon. Boy qishloqdan Olim hojibomizning Geroy nomzodlari bilan Oyatullo mahkam. Ko'tarildi yuqoriga qarab Oyatullo polvon. Mana Qizlardayam taqillar. Ya, to'xtab turing, takalar tushirib olaylik. Qizlardayam taqillar. Qani, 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 kelyapti yuqoriga qarab, keldi yuqoriga. Oyatullo mahkam bo'y endi, halol. Ordinglar. Mana ortingda yigitlar, qani shopilyapti bir gilam 200, Oyatullo polvon bir gilam 200 ming so'm solib berasizlar. Oyatullo polvon omon bo'lsin, azizlar. Qani mahkam Abdusalom hoji polvon. Oyatullo. Qani, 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 kelyapti yuqoriga qarab uchastka 200. Qani, qani, mahkam bu, halol, mahkam bu. Qani bunisi ham keldi. Bek polvon omon bo'lsin. Bek polvon uchastka 200. Bek polvon Ashamayda Javlon aka bankirdi skorisi bilan. Ashamayda Javlon aka bankir Abdulla Raisov skori nomzodlari bilan omon bo'lsin. Bek polvon O'zbekistonga 200 ming so'm solib berasizlar Javlon aka bankirdi. Abdulla Raisov skori nomzodlari bilan. Qani. Ehtiyot o'tiringlar, yigitlar. To'y bersang keladi yaxshilar. Surxondan keladi. Mahkam bo'ling. Olmos polvon. Beshkaldan Baxtiyor Amerikaning Chinor nomzodlari bilan. Beshkaldan Baxtiyor Amerikaning Chinori bilan Nuriddin polvon qalbini ham kelyapti mahkam. Mahkam bu, Hoji Akbar. Olmos polvon omon bo'lsin, Olmos polvon. Olmos polvon 55 nomzodlari bilan. Qobil hojibomizning 55i bilan omon bo'lsin Baxtiyor Amerikaning Chinori bilan Nuriddin polvon. Qobil akamiz dotlari bilan, Qobil akamizni 55i bilan Olmos polvon omon bo'lsin, elektr 200 ming so'mdan. Hoji Akbar polvon omon bo'lsin, Hoji Akbar kelsin. Somiddin aka bankir o'g'illari Qayroqlini polvoni. Qayroqlidan Jaloliddin aka bankirning Sezir nomzodlari bilan, Qayroqli Jaloliddin aka bankirning Seziri bilan Qayroqli Somiddin aka bankir o'g'illari Hoji Akbar polvon. Qani 4-sekunddan. O'rtadagi. Birtalasi yemga suydi 200 so'mdan chopinglar, do'stlar. Yaqin polvon chotayoniga so'rayapti o'z sahiflari. Asaf! Asaf! Sarvar polvon qo'lingizda ko'targan chotayoni. Sardor polvon. Bekravot Sardor polvon. Shtatdan Xurram hojibamiz Oqko'ri. G'ulom hojibamizni Oqbo'ri nomzodlari bilan, G'ulom hojibamizning Oqbo'risi bilan Sherzod polvon gazliydi 200 ming so'mga. Pravda Yorqin polvon. Pravdani polvoni Yorqin polvon. Pravdadan Xurshid nomzodlari bilan, Afrosiyob nomzodlari bilan Pravda Xurshid Qo'slovni Afrosiyobi bilan Yorqin polvon omon bo'lsin. Reshad hoji polvon kelsin. Qani, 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 Mehriddin polvon mahkam bu keldi karrabil bilan. Mehriddin polvon, azizlar. Mahmudoboddan Murod akamizda karabili bilan, qani, bek mahkam bu. Yo'q, bek emas-ku. To'xtang, bitta Mehriddin kelsin, Mehriddin. Mahmudobod Murod akamizning karabil nomzodlari bilan. To'xtab turing. Murod akamizning karabili bilan Mehriddin polvon omon bo'lsin, o'tagidasiga 200. O'tagidasiga. Qani, traktor haydaysiz ikkitaga. Mahkam bu, Sulton polvon. Sulton polvon, ortinglar, yigitlar. Ortinglar, yigitlar. Omon bo'lsin Sulton polvon, Burgut va G'ashtiroq polvon o'g'li Sulton polvon, Burgut Mehrashbod hojibomizning X7si bilan Mantiqosxon 200 ming so'm solib berasizlar. Mantiqosxon 200 ming so'mga Burgut Mehrashbod hojibomizning X7 nomzodlari bilan tashladi. Yigitlar, mana shu yerdan yaqin yaqinga. Mana uchtadaga uchrasi ham keladi 200 dan, haydang traktor. Uchtadaga uchrasi ham bir keladi 200. Harakatlinglar, yigitlar. Baxtiyor polvon tashadi buni. Baxtiyor polvon tashadi. Adashdim. Pravdoni polvoni. Mana harakatlinglar, do'stlar. Uchtadaga bayroqlar polvoni, bu ham musulmon. Zambarakdan Malik akamizni bulut nomzodlari bilan Maqsadullo polvon, bunisi ham hisob. Shahboz polvon shogird omon bo'lsin. Bering solimini, niya to'xtatib turibsiz? Omon bo'lsin. Bir kilam 200 ming so'mdan Shahboz polvon kezi o'ramas. Qodirboy akamizning sharra nomzodlari bilan Biramasdan Qodir akamizning sharrasi bilan shtab. Shahboz polvon omon bo'lsin, beringlar bir kilam 200. Har musulmon ham keladi. Bitta kelyapti, musulmon polvon kelsin. Shahboz polvon o'ramasdan Qodir akamizning sharrasi bilan. Sharrasi bilan. Musulmon polvon omon bo'lsin, nisbatdan matlabaga Koreyani malishi bilan. Nisbatdan matlabaga Koreyani malishi bilan. Boshqa yapon chiqdi bu beshkata. Adile yigitlar. Ona Nivas akaga ber. Haydavering. Uchinchi, to'rtinchi kelgani kir mashina 200 dan. To'rttadaga. Haydang temaga. Mana. To'rttadaga, to'rttadagi ham birinchi, ikkinchi kelgan elektropech 200, uchinchi, to'rtinchi kelgani kir mashina 200 ming so'mdan. 200 ming so'mdan to'rttadaga, azizlar. Qani, qani, birinchi kelyapti elektropech 200 mahkam. G'ayrat polvon da keldi. G'ayrat polvoni kurach. Rustam akamizni dadalari Rabbim shuni soqchisi bilan. Rustam akamizni dadalari Rabbim akazinchini soqchi nomzodlari bilan G'ayrat polvon omon bo'lsin, azizlar. Rustamboy akamizda Rabbim aka 8-soqchisi bilan 270 000 so'mga tashadi. Ha? Oyatullah 2. Oxirgi keldingmi? Kir yuvish mashinasi Oyatullahga. Musulmon polvon Musmat aka nisbatdan Matlab aka Garayani marishi bilan elektrik 700. Oyatullah polvon kir yuvish mashinasi 200. Oyatullah polvon. Quyiqchilardan Pravda, ha, Og'abek akamiz otlari bilan Pravda. Og'abek akamiz otlari bilan Oyatullah polvon kir yuvish mashinasi 200 ming so'mga tashadi. Yangi baraka nomlari bilan Farhod hojidan o'tgan yangi barakasi bilan kir yuvish mashinasi 200 ming so'mga tashadi. To'xta, traktor haydamay turing. Nima demak keling endi? Otni yuganini tozalaganda bo'lsa chotayoniga olib kelinglar, yigitlar. Egasi qarab turibdi mikrofon deganida. Berasing qani? Menga berasan. Abi! Qara, bir toy, bir utuk doska, bir mantiqosxon, bir elektropech. 500 ming so'm bugungi to'yimiz oxiri. Rifat polvonni solimlari, haydang aka. Toy kelgan omon bo'lsin, Rifat polvondan kelgan toy. Ana, Rafiq boy Amerikalar solimlari oxir. Bir toy, bir utuk doska, bir mantiqosxon, bir elektropech, yarim rosa kamerani oldiga yigitlar. Va Eldor! Ana Oxunjon akamizni do'stlarni solimi bugungi to'yimizni oxirgi marra solimlari. 90 yigitlarni solimi. Kamerani oldiga borib tashlab keling, kamerani oldiga. Kabina do'stlar oxir. Kameraning oldiga boring yigitlar. Sardor polvon Bekrovotni polvoni Adaston Sohibboy akamizni limonchik nomlari bilan Adaston Sohibboy akamizni limonchigi bilan kir yuvish mashinasi 200 ming so'mga tashadi. Nelar kechmoqda bu kunlar. Mana oxir. Bugungi to'yimizni oxiri. Savollardan bezorman. Seni Farrohlidan Qobil rais Qirg'izistondan kelgan oti nima? Baxtiyor bo'lon deyiladi. Raketasi bilan omon bo'lsin. Tashlanglar o'sha yerga, bol tashlanglar. Tashlanglar o'sha yerga. Tashla o'sha yerga. Qani, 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 qani. Tashla o'tib ketyapsan. Ye. Aradagi yerda. Qani, qani, bugungi to'yimizni oxiri. Oxir, oxir. Qani, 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 shopiryapti do'stlar. Birga qani kimga nasib qiladi bugungi to'yimizni oxiri? Qani, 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 qani kimga nasib qiladi bugungi to'yimizni oxiri? Hoji yengaydi. Rashod hoji harakati. Abdul polvon ustida. Qani, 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 qani Oyatullo polvon yengaydi. Abdusalom hoji polvon yengaydi. Yarqin polvon bordi ustiga. Axirisi bilan Abdulash hojibomizning axirisi bilan. Ko'tarildi oxir. Qani, qani Dilshod hoji. Dilshod hoji polvonda ko'tarildi yuqoriga qarab oxir. Qani, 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 qani ko'tarildi oxir Dilshod hoji mahkam. Qani, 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 qani keldi oxir, oxir, oxir. Bir toy, bir duydosga bir mant qosqon, bir elektr 5,5 million so'm keldi oxir. Qani, qani Dilshod hoji. Qani keldi oxir Dilshod hoji. Bu maradan emas lekin. Dilshod hoji polvon omon bo'lsin azizlar. Ilhom Amerikaniki limon nomlari bilan Dilshod hoji polvon kelsin. Ravdona polvoni. Dilshod hoji polvon mashhur polvonimiz. Bugungi to'yimizni oxirgi marra solimlariga. Bugungi to'yimizda oxiriga Dilshod Hoji polvon Ilhomboy Amerikan otlari bilan, limoni bilan. Hasan bormi Dilshod Hojiga? Hasan, olqishlar. Omon bo'lsin Dilshod Hoji polvon. Ilhomboy Amerikaning limoni bilan Dilshod Hoji. Bir to'y, bir o'tik doska, bir mant qosqon, bir elektroped 500 mingni oldi. Omon bo'lsin, qani to'yimiz oxirida bir duo qilaylik. Ilohim, men to'y bolalar er yigit, sher yigit bo'lsin. To'y qilganlar murod maqsadlari yetsin, kim nima niyat qilgan bo'lsa niyatlari yetsin. Hamisha yurtimizda to'ylar bardavom bo'lsin. Amin. Allohu akbar. Xush ko'rdik, omon bo'linglar.